Hamaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari va bizni muntazam kuzatib kelayotgan obunachilarimiz. Sizlar uchun navbatdagi yuk avtomashinalarimiz ko'rsatib o'tishda davom etamiz. O'rtoqlar, ushbu avtomashinamiz hali bozorga chiqmagan dehqon akalarimizdan mana ko'ringlar, sizlar uchun mana arzon qilib beraman deyapti obunachilarimizga. Qani ketdik unda, ma'lumotlarni birma-ketni aytib o'taveraman. Diqqat bilan eshitib boraverasiz, xo'sh. Bu avtomashinamiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan Gazelli 2000. Xo'p, motorini yaqinda remont qilib qo'yishdi. Egalari aytishi bo'yicha rama, korobka, muzlarida umuman aybi kamchiligi yo'q. Mana tayyor yurib turgan avtomashinamiz deyishyapti. Xo'p, gaz balonlari 90 tolidan 4 ta qo'yilgan deyishdi. Bizga bergan ma'lumotlarga ko'ra, ramalari umuman yoriq joylari yo'q, butun deyishdi. Va balon qismlari o'rta holatda deyishyapti. Mana ko'rib turganingizdek. Xo'sh, bu avtomashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 30 million so'm, endi uncha-muncha tushiban berishsa kerak, endi yog'ini egalari bilan kelishib olaversa 30 million so'm narx so'rashyapti. Dokumentlaridan umuman muammo kamchiligi yo'q ekan. Bemalol mana aloqaga chiqib olsangiz, bu avtomashinamiz Kosonsoy tumanida turibdi. Ma'qul kelsa, mana ekrandagi nomerlarga aloqa chiqib, egalari bilan kelishib, ushbu avtomashinamizni mana xarid qilib olishlaring mumkin. Mana to'liq ma'lumotlarni berdik. Endi yo'g'ini egalari bilan kelishib olaverasizlar. Qani aytguncha o'rtoqlar, sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol bizaga murojaat qilishlaringiz mumkin. Kommentariyada, opisaniyada reklama xizmati deb telefon nomerimizni qo'yganmiz. Shunga Telegram orqali bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana juda ko'pchilik bizi kanalda reklama qildirishyapti. Sotganlar ham bor, yo'q emas. Bemalol mana sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Ha, yana bitta narsa, Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Telegramda Oybek Uz pastki chiziqcha avto e'lon desanglar, Telegram kanalimizga ham o'tib obuna olib qo'yinglar. Mana shu bozorga chiqmagan avtomashinalarimizni Telegram kanalimizda ham kuzatib borishlaringiz mumkin. Foto olaylar.